Yo'q, barcha salomlar sizlar bilan birga men Joka. Obunachilar, agarda shu videoga ko'proq layklar yig'ilsa, men ordimdagi kasinalarni so'raysiz like bosinglar. Mark 1, Mark 2, Mark 3, Mark 4, Mark 5, Mark 7 va hokazo Mark 6gacha bor. Agar shu videolar chiqqandan keyin yana layklar ko'p yig'ilib ketsa, bilasizlar men aqlim ovozim juda olmaydi. Bilasizlar men nima qilaman? Hamma kasinalardan zo'rlaman. Bu modda Mark 1dan tortib Mark 40gacha bor ekan, jamoadan 40gacha. Bularning barchasini mana kontrol ustimda ketib bor. Bilasizlar, skilim yo'q. Mana shulardan bilasizlar. Bu Mark 40gacha bor. Obunachilar dumoqlarda like va obuna talab qilinadi. Agar shu video chiqsa, sasinglar va mana Thomason men e'tibor berasizlar. U bas birinchi narsa bizda Mark 1, Mark 2, keling Mark 1da tentayib sizlarni hozir ko'rsatadi deb o'yladinglar. Albatta ko'rsatmayman. Mana qo'yib, mana. Xullas ketaylik. Mana qo'yib chiqish hisob bo'ldi. Qaror uchun hozir mana cho'chqani qassobligini ko'rsataman. Bo'ldi. Obunachilar. Iltimos like bosinglar, obuna bo'linglar. Babsan birinchi futbolkamiz. Mark 1. Давайте на Mark 1. O'zim to'lab olaman obunachilar. Hozir like yig'machilardan birinchisini ko'rsatib o'tishga rozilik bildiraman. Keyin bu yana 5 ta bashab bor. Ularni keyin sizlarga ko'rsataman. Ularga cho'k keldi. Yolg'onmasman, o'zim sizlar. Üstümdeki arkadaşlar. Bunu olish uchun bu fonogrammamiz. Mana pastiga bosamiz. Olib tashlaymiz. Va birinchi ko'ramiz Mark 1. Telefondan birinchi qismini ham shu ko'ylakni kiygan. Ana orkestrchiga. Xullas, mana ustunda Mark 1. Audio ichida mani kattaroq qo'yadi. Mana olib tashlaymiz. Bu o'yinchidan mani kattaroq qiladi. Keyin bu ikkita qo'l birinchidan bunday avval yaxshi tomonlarni ko'rsatamiz. Hozir obunachilar hozir 1 minut. Avval mana siz olishni ko'ramiz va bunda birinchi qobiliyati bu juda ham tez uchish. Minuslardan shunchaki nimadir bo'lyapti, mana mobillar ko'payib ketgan gap yo'q. Xullas, lekin buni bitta tomon pastga olib chiqib esa biz quvvatimiz tugadi. Lemonni bossak, olib ketib rostdan mobillar yo'q bo'ladi. Lekin bizda ko'p turganlarda narsa tugab qolishi mumkin. Undan nima? Boshqa tansiyamizmi? Yo'q. Bizga shunchaki ko'mar kerak bo'ladi. Bitta ko'marni o'zi butunlay nasib etadi. Avval tutib ahmozni bosamiz, keyin ko'marni net ko'mar ko'proq kerak ekan. Ularning barchasi javob versiya uchun. Avvalda shu edi. Keyin настройка hozir. Item yaptım. Endi taptırıyor deyip ben koyup bunu. Dörtledi endi altı boşlukta boşalmış ve mana bizde 11 martaga tushuni ishlatsak bo'ladi. Keyin avval endi otlarda yo'q ko'rishni urinib ko'ramiz. Otlar уже yonib ketdi. Bu Mark 1 ancha pishiq kostyum. Kino bilan birga ishlangan. Endi shunchaki ma'lum narsalar qilamiz. Oldin holatimizni aytamiz. Endi bizlarning keyingi bo'lsa Mark 2. Mark 2ni kiyamiz. O'sha Mark 2 oq, lekin aslida bu yerga bo'lishda mayli normalni chidaymiz. Do'stlarga e'tibor bermaysizlar. Va mana Mark 2. Bunda ikkita qobiliyat bor. Mana kontrol bosilmada lazer chiqish kerak, lekin bu versiyada ishlayapti. Va mana qanday narsasi bor. Endi batalab olov bilan narsalar yo'ldirib tashlashlar. Keyin bunda ham Mark 2ga o'xshab uchish qobiliyati bor. Lekin bunda shuning bitta minus tomoni bor. Balandga chiqib ketib qolsanglar, keyin muzlab qoladi. Xuddi kinodagi bilan bir ana ko'ryapsizlar. Men ucholmay qoldim. Agar vaqtida shuni to'g'rilamasanglar, keyin bilasizlar parchalanib ketasizlar. Bu albatta minus tomoni kelinglar. Endi buni ham yo'q qilib yuboraman. Negadir Minecraft o'ta dahshatli darajada o'tyapti. Oldin esa 100 FPS atrofida bo'lardi. Kelinglar deymi? Set Minecraft. Keyingi futbol bizdan Mark 2. Mark 2 yomon shik. Bu mana Mark 3 bu tepadan izlab qolmaydi va hozir flanjini to'g'rilab qo'yay. Mana endi mana shunaqa ikkita qo'ldan lazer chiqarish qobiliyati bor. Buning ham pastda kuchi bor. Buning kuchi bo'lsa to'lish kerak, shunchaki o'zi qo'yishdan energiya olishi kerak va hozir qarab turing.
2. Hayron qo'zg'asa bittami? Dana bosasan va ular shunaqa elektr yo'q bo'lmasa bunaqa lazer. Bunda shunaqa ikkita qo'shimcha qobiliyat bor. Keyin bu tepaga chiqsa muzlab qolmaydi obunachilar. Kontrol haligi narsa ishlamaydiganda hamda alt haligi lazer. Endi bularni keyin qilamiz. Endi bizga keyingi libos Mark 4. Bu normalniy hamma kostyumlar ichida yaxshiroqlari, ya'ni hozirgi ko'rsatganchilar eng yaxshisi. Lekin bundan yaxshiroq bo'lmasa kerak. Давайте endi birinchi qobiliyat shift. Shuni ham haliga lazer, lekin zamonaviy kostyumlarda bu yomon tushunishlar populyar bo'lsa kerak. Va T boy bo'lganinglar elektr kontrol alt va shular. Endi buni ham yechamiz. Keyin esa Mark 5 forsasiga ko'rsatib o'taman bo'lsa. Shunaqa qilib qo'ysalar mana qulaylar shunaqa ko'rinadi, lekin bu versiyada ko'rinmayapti. Bularning barchasi 1.7.10 Java versiya uchun Xamarin Launcherdan yuklab olsanglar bo'ladi. Mana sizlarga kostyum iti deb ataladi. Bunda ham haligi qobiliyatlar, lekin bunda haligi qobiliyatlar yo'q. Bu kostyumlar menga yoqmadi. Boshqacha zamonaviylashgani sari yomon bo'lib ketyapti, yaxshiroq qilyapti. Mana keyingisi shift lazer bor bunda. Lazerni o'zi kuchi adashmasam redstone ha. Redstone tiniam bo'lishi bu haligi. Bo'lganlar haligi sal kuchli ekan. Kontrol ishlamaydi. Aldi haligi. Bo'ldi shu xolos. Kostyumni endi yechib tashlasak, Mark 5 hali o'zim deb qo'ygan ekan, mayli. Xo'sh, endi bizdan keyingi kostyumimizda Mark 6. Davlat endi uni ko'ramiz. 3 4 5 6. Hada 6 ekan. Shaq yo yetdimi? Avval ko'raylikchi, bu nechinchi kostyum ekan. Xo'p, Mark 7 ekan. Davay. Sentry mode. Bu buni bilamiz. Shunaqa qilib chiqadi. Lekin bunda yaxshi tomon bor. Sentry modeni o'chirib qo'yamiz. Endi bursalar, bu kostyumni ko'rib turganingizdek, orqasidan narsacha chiqib turibdi. Bu albatta uning normal tomoni. Keyin Ctrl Alt Shift la shu xolos. Kostyumlar borgan sar xolos shunaqa latta kostyumlar bular. Voy yig'lagan singlimda, singlimga qarab turibman. Videoga cho'zilib ketmaydi, shuning uchun ham singlimga qarayapman. Chiqasanman. Xolos. Давайте. Keyin kostyumni ko'rsatib o'taman. Bu kostyum haligi chaqmoqchilar. Shift lazer. Sentry mode haligi ko'rganinglar xullas. Давайте endi keyingi oxirgi top 6 talik o'tish vaqti keldi. 5likda boshlanadi. Bularni olamiz. Kiyamiz. U buni bossam ishkam ham juda qismini sal e'tibor berishibdi. Sentry mode haligi Ctrl Alt bo'ldi shu narsalar. Давайте endi keyingi kostyumlarga o'tamiz. Bunda orqasida hali narsalar bor.